hamyurtlarimiz diqqatiga endi siz toshkentdan moskva sankt peterburg novosibir va krasnodar shaharlariga har kunlik reyslar orqali ishonchli arzon va qulay avtobuslarda yetib olishingiz mumkin unutmang biz sizlarga eng ishonchlisini tavsiya etamiz to'liq ma'lumotlarni ekranda ko'rinib turgan raqamlar orqali bilib olishingiz mumkin diqqat tezkor xush xabar. prezident farmoniga muvofiq yangi o'zbekistonning taraqqiyot strategiyasini insonga e'tibor va sifatli ta'lim yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi tasdiqlandi unga ko'ra 2023 yil 1 apreldan boshlab professional ta'lim muassasalari pedagoglarining oylik maoshi oshiriladi